Assalomu alaykum, aziz bozor kanalining qadrli obunachilari. Xudo xohlasa, navbatda ishimiz Hakan Cityga bo'ldi. Установка sini tugatdik, Xudo xohlasa, o'z egalariga topshirdik mebelimizni. Qisqacha обзор ni qilib beraman. Mebelimiz materiallar akrildan bo'lgan. Размер lari 4 metr bo'lgan. Stollarning ustiga российский столешница ishlatganmiz. Oshxona vakuum bo'lgan. Сушилка ni tepasiga, мойка ni tepasiga сушилка larni ishlatganmiz. Bu yerga мойка larni qora мойка, дозатор lari, сетка, сушилка lari bilan qo'yib berganmiz. Bu yerga qo'shimcha tortma qilib berganmiz. Tortmalarga yopilishlariga e'tibor berasizlar, unaqa ovoz chiqarib yopilmaydi. Bu yerga gaz вытяжка sini joylashtirdik, hurmatli obunachilar. Xo'p, bu yerda холодильник ni joylashtirib berganmiz. Bu yoqda котёл ni devorlar ekan, devor yonboshga bu tarafini o'rab berdik. Bunisini uchta qanot ochiladi, lekin bir qanot ochilmaydi, подоконник borligini hisobiga. Bu mebelimiz полный ruchkasi varianti bo'lgan. Faqatgina bu shkafiga push mexanizmi qo'yib bo'lmasligi uchun shuni hisobiga ruchka qo'yib berdik. Tepalariga ham e'tibor berib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar. Декоративный profil oynalardan qo'yib berganmiz. Xo'p, bu oynalarimizni заказ ga tayyorlab, alohida kimga ma'qul kelgan bo'lsa, klient xohishiga qarab turib qo'yib beramiz, hurmatli obunachilar. Xo'p, mebelimizni orqalariga кафелённый granitdan foydalanganmiz. Chak kamroq tushadi, katta-katta bo'lib, chiroyli mebelni chiroyiga yana bir chiroy qo'shadi, Xudo xohlasa. Xo'p. Yana aytib o'tadigan narsalarimiz, xo'p, mebelimizni narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, birinchi o'rinda размер i 399 joyga bo'ldi mebelimiz. Xo'p, gaz plitadan и bu yoqqa shkafgacha, холодильник ka chiqarib olganmiz 40 santimetr. Xo'p, bonus bo'lardi o'zi aslida. Uchinchi etaj borligi uchun 20 santimetr mebelni размер iga qo'shganmiz. Bir погонный metrini hozirgi kunda 3 million so'mdan tayyorlab beryapmiz, hurmatli obunachilar. Akril materialdan tayyorlayapmiz. Vodiy bo'ylab доставка larimiz bepul. Xo'p, bunaqa oynalar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mebel puldan tashqari alohida qo'shiladi. Xo'p, alohida bunga qo'shib, joyiga qarab turib pul chiqadi, hurmatli obunachilar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqa olasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.